Assalomu alaykum, YouTube tomoshabinlari va qadrdon obunachilar. Bizlarda, xudo xolasa, so'rilarimiz sotuvda mavjudlari bor. Korona modellarimiz, tozalob gulligimiz va undan tashqari chuqursayoz gulligimiz. Razmeri 240 ga 290 bo'lgan so'rimiz, narxi 4 million 200 ming so'm, vodiy bo'ylab доставка si bor albatta. Atirgulli so'rimiz esa 6 million so'm. Xudo xolasa, mana korona so'rimiz 7 million so'm. Albatta 7 million so'm. Ha, mana bu alohida. Bunisi esa 5 million 200 ming so'm. Aloqaga chiqaverasizlar. Arzonroqlari bormi deganlarga 210 ga 270, 2,5 million so'mga ham so'rimiz bor. Undan tashqari mana bu so'rimiz 3 million 800 ming so'm. Videoda qisqaroq qilyapman, ish ko'p. Video olishga ham vaqt bo'lmayapti, to'g'ri tushunasizlar. 7 million so'mga 2,5 ga 3,5imiz bor va 8 million so'mga tozalob gulli koronamiz bor albatta mana. Ko'rishlari mumkin. Undan tashqari 3 ga 3 ikkita zinapoyali so'rimiz bor. Qo'l o'ymali so'rimiz. Bularning narxi 34 million so'm. Aloqaga chiqsalaring kelishtirib beramiz albatta. Buni kattasini sotdik. 2,5 ga 3, hop, 3 ga 3,5 bor edi, uni sotilib ketdi. Buni narxi shu 34 million so'm, kelishtirib beramiz xudo xolasa. O'zi juda ham bahaybat, bejirim chiqqan so'rimiz mana. Xolos. Toy so'rilarimiz narxi 15 million so'm. Albatta oz-moz kelishtirib beramiz. 240 ga 290, 2,5 ga 3 deb aytiladi. Xudo xolasa mana. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.